Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, akalar. Bugun 18 aprel, hafta kuni, yakshanba, 2026-yil. Biz video syomkalarimizni yana o'zimizni xonadonimizdan olib boryapmiz, akalar. Xudo xohlasa, birinchi partiyamizga ikki dona sariq arashanni, mana bunaqa oq yuzlaridan kelgan, akalar. Xo'p, bo'ylari 85 plyus chiqaveradi ikkalasini ham. Hop, bunisi juni olingani, birinchisi 4 tish qo'yimiz, bunisi 6 tish. Mana 6 tishli bolasi, mana bu qorasi, akalar. Hop, bolalari urg'ochi ikkalasiniki ham. Bo'ylari 85 plyus. Narxiga keladigan bo'lsak, akalar, narxini 21 million so'mga bir joyga bo'lsa, ikkalasi 21 million so'mga Toshkentga to'g'ri доставка si bilan. Mana, akalar, yuzlariga ham e'tibor beringlar, oq yuz, oq tumshuq qo'ylarimiz. Narxi, akalar, 21 million so'mga Toshkentga to'g'ri доставка si ichida, yakkalab olishga kelishadigan joyi bor, akalar. Mana bunisi buni bolasi, akalar. Xo'p. Ikkinchi, uchinchi partiyalarimizga ham qo'ylar dorlardan kelgan, akalar. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib, bittadan laykni bosib tursalar ham, undan ham go'zallarini, o'ta zo'rlarni chiqaramiz, akalar, xudo xohlasa. Mana yuzlariga ham e'tibor beringlar, to'rt tish qo'y. И plyus bular bo'g'oz ham, akalar, keyin qochgan, 100% qochgan ikkalasi ham qo'ylarimiz. Mana bu, mana buni bolasi, akalar, dumba разрез lariga ham. Mana qorasi, bu buni bolasi, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda nomerga bemalol aloqa chiqaverasizlar, akalar. Ikkinchi partiyamizga, akalar, mana bunaqa bolalari qo'chqoridan, dumba разрез lariga ham e'tibor berasizlar, akalar. Onalari ham o'ta go'zal qo'ylardi. Xo'p, ikkovini ham bolalari qo'chqor, ikkalasi ham 4 tishdan 6 tishga o'tayotgan qo'ylarimiz. Yoshi ham yosh qo'ylar, akalar, ikkalasi ham. Mana bolalari ikkalasi ham qo'chqor. O'ta ham go'zallaridan, akalar, mana. Qo'ylar bo'ylari bularni ham, akalar, 85 plyus chiqadi, xudo xohlasa. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, akalar, bularni ham narxini 11 million so'mdan 22 million so'mga Toshkentga доставка si bor. Qolgan joylarga kelishadigan joyi bor, akalar. Mana dumba разрез lariga ham e'tibor beringlar. 11 million so'mdan 22 million so'mga Toshkentga доставка si ichida, akalar. 4 tishdan 6 tishga o'tib qo'ylarimiz, bolalari qo'chqor ikkalasini ham. Mana dumba разрез lari ham, bolalari ham o'ta go'zal, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga bemalol aloqa chiqaverasizlar. Uchinchi partiyamizga, akalar, mana bunaqa bahaybat bo'g'ozlaridan qidirib yurgan akalarimizga, akalar, ichida bitta bo'g'oz, bitta ekschisi bor, akalar. Mana shu qo'yimiz ekschi, egizak bolalari, mana qo'chqor sovliq bolalari ham. Bitta yakka bolali bor, mana, akalar. Mana yakka bolalikni qo'chqoriga ham bir e'tibor berasizlar, akalar. Judayam go'zallaridan, akalar, xudo xohlasa. Bir oila qo'y hisori. Xo'p, soni, akalar, bu yerda ikkita bolalik, bitta bo'g'ozi bor, mana. Mana bu chekkadagi bo'g'oz. Mana bu ekiz, mana bolasi yonida turibdi. Mana yakka bolali qo'chqorga ham e'tibor berasizlar, akalar. Bo'ylari 80 chiqadi. Mana shu 2,5 oy, 3 oylik qo'zi qo'chqor bu. Xo'p, tishlari 4 tishdan 6 tishga o'tayotgan qo'ylarimiz hammasi. Mana qo'chqor dumba разрез iga ham e'tibor berasizlar, akalar. Egar bonosiga ham. Xudo xohlasa, akalar, hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga 46 million so'mga komplekt, ikkita ona qo'y и bitta bo'g'ozi bor, akalar. Xo'p, и plyus mana bu ikkisi ham naq bo'g'oz, akalar. O'zidan chiqqan joyi videoyi ham bor, tashlab beramiz kimgadir qiziq bo'lsa. И mana bitta naq bo'g'oz bor, akalar. Bir joyga Toshkentga to'g'ri 46 million so'mga komplekt ketaveradi, akalar. Bitta ikkita olaman degan akalarimizga Ko'zlari bilan ko'rib ham olishaversin, Obidjon. Kelaman degan akalarimizga lokatsiyalar tashlab beramiz, akalar. Bemalol kelib ko'raverasizlar. Mana, akalar, qo'ylarni ko'ringlar, o'ta ham go'zallaridan, toza hisorlardan, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, ekrandagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Yakkalakka ham kelishadigan joylari bor, akalar.